bir eksponat. O'rta asrlar davriga qadar bo'lgan taraqqiyot tizimida ko'plab o'zgarishlarni kuzatamiz. Ular orasida qo'lda ishlangan bezakli soponlar alohida yo'nalishni tashkil etadi. Qo'lda ishlangan bezakli soponlar bronza va temir davrlarida birmuncha oddiyroq ko'rinishga ega bo'lgan bo'lsa, ular ilk va o'rta asrlarga kelib ancha takomillashgan. Ayniqsa, 10-12 asrlarda qo'lda yasalgan bezakli soponlar yana paydo bo'lgan. Ularning miqdori charxda ishlangan, sirlanmagan va sirlangan sopol idishlarga nisbatan ancha kam bo'lgan. Ammo shunga qaramay, o'rta asrga xos bo'lgan qo'lda yasalgan bezakli soponlar boshqa sopol majmualari bilan birga tez-tez uchrab turadi. Ana shunday ajoyib soponlardan biri murg'obi idishlaridir. Bugun bir eksponat tarix ko'rsatuvimizning ushbu sonida Tarix Davlat muzeyida saqlanayotgan ana shunday idishlar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. İnsoniyat tarixida kulolchilik alohida bir soha hisoblanadi. Ya'ni insoniyatning iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotining bir mahsuli sifatida kulolchilikni e'tirof etishimiz mumkin. Kulolchilik taraqqiyotida juda ajoyib, ko'rinish jihatidan jimjimador idishlar ham mavjud. Ulardan biri bu murg'obilar hisoblanadi. Murg'obi bu fors tojik tilidan o'girganimizda suv kuşu yoki o'rdak ma'nosini bildiradi. Ya'ni ko'rinish jihatidan kuşga o'xshagani uchun tarixchi olimlar ve arxeologlar uni murg'obi sifatida fanga kiritishgan. Bu murg'obi idishlarining kelib chiqish tarixi juda uzoqqa, qadimgi O'rta Sharqqa borib taqaladi. Ya'ni miloddan avvalgi 3-2 mingyillikda yoq markaziy Eron, Kavkaz orti ve Anatoliya hududlarida kuş şeklidagi suv yoki qalin ma'lum bir suyuqlik solishga mo'ljallangan idishlar paydo bo'ladi. Ular ham qo'lda yoki kulonchilik charxida yasalgan bo'lishi mumkin. Uning yorqin misoli sifatida qadimgi Eronda, markaziy Eronda mavjud bo'lgan Siyalik tepa madaniyatini keltirib o'tishimiz mumkin. Siyalik tepa madaniyatida mashhur bir kuşga tasvirlangan idishlar ham mavjud. Ya'ni bunu hozir ilk va rivojlangan o'rta asrlarda O'rta Osiyoda tarqalgan murg'obilarga asos bo'lgan deb arxeolog olimlarimiz xulosaga kelgan. Ya'ni miloddan avvalgi 2-chi mingyillikdayoq O'rta Sharqda kuş ko'rinishidagi zamorf idishlar mavjud bo'lgan. U keyinchalik O'rta Osiyoga ham tarqaladi va bronza O'rta Osiyoning bronza davr yodgorliklarida, xususan Jarqoton yodgorligida xuddi shu Siyalik tepadan topilgan kabi qush tasviri tushirilgan bronz sopol idishlar ma'lum. U yana bir narsani aytib o'tish kerak, bu shu yaqin O'rta Sharqda mavjud bo'lgan zamorf ko'rinishidagi sopol idishlar, ya'ni murg'obilar nafaqat Markaziy Osiyoga, balki Kavkazga, undan tashqari Egey dengizi sohil hududlaridagi davlatlarga, xususan Yunoniston davlatlarida ham mashhur bo'lgan. U Yunon qadimgi antik davrda, ya'ni Ellada davlatlarida buni asklar deyiladi. Ask degan idish degan. Aynan ask idishlar bu qush shaklidagi edi. Mana xuddi shu yaqin sharqda mavjud bo'lgan qush zamorf shaklidagi idishlar atrof hududlarga keng tarqala boshladi. Xususan O'rta Osiyoda bu bronza davriga kelganda tarqala boshlaydi. Bu
Bunu biz Jarqo'tan yodgorligida ko'rishimiz mumkin. Garchi murg'obi idishlari O'rta Osiyoda bronza davridan buyon ma'lum bo'lsa-da, uncha keng tarqalmagan. Mintaqada bunday xil sopol idishlar asosan 10-asrdan boshlab ko'plab uchray boshlaydi. Ularning o'rta asrlarda tarqalishi ko'plab tadqiqotchilarning fikricha soxta tripol sopol majmualarining tarqalishi bilan bog'liq. İlk Orta Asya'da ve rivojlangan Orta Asya'larda, xususan 10-13 asırlarda Orta Asya'da murg'obi idishlar juda keng tarqalgan. Murg'obi idishlar ikki xil shakli bor, ya'ni qo'lda yasalgan yoki kulonchilik charxida yasalgan. Ko'proq qo'lda yasalgani ko'p tarqalgan. Xususan bu ilk Orta Asya'larda mavjud. Lekin ko'proq 10-13 asırda juda keng tarqaladi. Bu qaysi hududlar? Ko'proq Farg'ona hududi va Yettisuvda ko'proq tarqalgan. Va keyinchalik Qoraxoniylar davlat kengayishi munosabati bilan murg'obi idishlar O'zbekiston va O'rta Osiyo hududlarining boshqa hududlariga ham keng tarqala boshlaydi. Xususan murg'obi idishlarni 10-asrning oxiridan boshlab bu Samarqandda ham keng tarqalganligini arxeolog olimlarimiz isbotlab berish. Ya'ni bu qo'lda yasalgan bezakli sopollarning tarqalishi bilan bog'liq. Ma'lumki, bronza davrining oxirlariga kelib, O'rta Osiyoda qo'lda yasalgan bezakli sopollar keng tarqala boshlaydi. Keyinchalik bular ilk O'rta Osiyolarga kelib nisbatan kamayadi. Lekin 10-asrning oxiridan, xususan 11-asrdan boshlab 13-asrgacha keng tarqalgan, ya'ni qo'lda yasalgan tipi. Aynan shunday qo'lda yasalgan bezakli sopollarning ma'lum bir yo'nalishi bu murg'obilar deyiladi. Murg'obilarni boshqa idishlardan farqi uni silindr bir-biriga vertikal joylashgan silindrsimon ko'rinishga ega ikkita teshigi bor. Bularni shundan farqlasa bo'ladi. Ya'ni bu idishlarni 4-5 xil tipi bor. Ya'ni tip degani ko'rinishi bor. Bu ko'rinishlar qanaqa? Birinchi ko'rinishi bu juda mayda. Ya'ni ko'p arxeolog olimlarimiz buni bolalarga mo'ljallangan deydi. U ham qo'lda yasalgan va kichkina ko'rinishga ega. Ikkinchisi bu ikki shoxli deyishimiz mumkin. Ya'ni ikkita silindr simon bo'yniga ega. Bir bo'yni dan suv quyishga, bir bo'ynidan esa havo kirib turishga mo'ljallangan. Yana bir tipi bu aynan shunda ikki bo'yinlisini boshqacharoq tipi. Nisbatan dag'alroq tipi. Keyingi tipi bu u ham qush shakliga ega, lekin bitta bo'yni bor. Ya'ni bo'yin qismi nisbatan xuddi hozirgi oftobalarga o'xshash qismiroq. Ya'ni qumg'on yoki oftobani eslatib yuboradi. Bu ham shu murg'obilarni ma'lum bir tipi hisoblanadi. Yana bir tipi bor, bu ko'proq 10-13 asrlarda shakllangan, ya'ni qizil angob bilan silliqlangan. Juda sirti yuz to'liq angob, qizil angob berilgan va silliqlangan. Bu ko'proq Somoniylar va Qoraxoniylar davrida shakllangan. Bir eksponat. Murg'obilarni o'rganish jarayonimizda shunga guvoh bo'ldik, u ko'proq Farg'onada tarqalgan. Keyinchalik asta-sekin qabilalarni migratsiyasi, savdo yo'llarining rivojlanishi kabi omillar tufayli O'rta Osiyoning boshqa qismlariga tarqala boshladi. Yana bir narsani hisobga olish kerak, men bu murg'obilarni boyagi yuqorida aytgan shakllarimiz ko'proq turkiy xalqlarda uchraydi. Yani Türk haqonligida, keyinchalik Turkash haqonligida, undan keyingi Qorluqlar haqonligida va Qoraxoniylar haqonligi bilan bog'liq qabilalarning ko'chishi, ularning moddiy madaniyat tarkibida ko'proq uchraydi. Bundan shu narsani kelib chiqib xulosa qilishimiz mumkinki, bu ko'pincha turkiy xalqlarning ta'siri bo'lishi mumkin. Ya'ni turkiy xalqlarning kulonchiligida yoki moddiy madaniyatini bir ko'rinishi deb hisoblashimiz mumkin. Shuningdek, murg'obilar
kadim ortasıydı, şu bronze devreden üç rakam olsa da, lakin bronze, temir devreden nisbeten kem işletilgen. Kubrak bu ilk ve ruvajlengen, yani 13. asırlarda kubrak tarqalgan. Kubçilik alimler bu murgabilerini, yani murgabil işlerini, hocalik faaliyeti deyemez, belki kendidir marasimlerde, dini buluşu mümkün, Navruz şu gibi dini ahemiyyatka, ege bir kendi marasimlerge mulcellengen buluşu mümkün degen fikirlerinden biri bu yetişen. Ular bunun sebebi, yani ularını zamorf, yani hayvanga manan kılıp işlengen görünüşü oladı. Yani kuş tasvirige manantlige, okşaşlige nisap kaladı. Keyinçelik ve ilk orta asırlarda yine bir murgabılar türü şekillenirdi ki, yani karın kısmı sferik şekillenirdi. Yani ikide boynu var, yani boynu vertikal yerleşken ve silindir sıman ve iki boynunu bağlayıp durmak için destesi var. Ve su kuyuşken molcellenen kısmı, su tüşüşken molcellenen kısmı bu hukusun şahı okşap işletilgenliğini sapkalgan halde bunu kendidir. Dinler bilen, şu ilk orta asırlarda tarqalgan dinler bilen bağlılık buluşu mümkün degen, kubrak zerdüştilik diniga bağlılık buluşu mümkün degen kulasaga geliş. Yine bir cihati var, huddu şunda şekiller tapılgan, bu yit suda, yani su kuyuş kısmı, kandaydı bir yavuz mahluk, ya ki ayrım tatkaçlı bu buğru buluşu mümkün değil. Çünkü şurada bir nesel takrib etiş gerek, murgabılar ta 19-20 asırda başlarına geçip mevcut bulan orta asırda. Fakat kısa caylar, yani Tacikistan'ın tağlı hüdütleri de saklanıp bulan. Yani bu mahalli ahalı koldan yesegen. Kuldu şu kademi üslüpte, şu kademi bezekler bir iş esnasıdır. Keyinchalik sirli sopollarni ko'payishi, iqtisodiy taraqqiyotni kengayishi natijasida qo'lda yasalgan buyumlarni soni umuman ahamiyati pasayib ketadi. Lekin ma'lum bir joylarda mahalliy variantda saqlanib qoladi. Mana shu mahalliy variantlar to 20 asrning boshlarigacha, 19 asrgacha mavjud bo'lib kelgan. Bu Tojikistonning tog'li hududlarda, qishloqlarda saqlanib qoldi. Mana shularni o'rganib, qadimgi yodgorliklardan topilgan murg'obilar bilan solishtirib, ularning evolyutsiyasini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha Tojikistonning tog'laridan topilgan murg'obilarning ikki xil nomlanishi bor. Murg'obi ham deyiladi, ya'ni bu o'rdak degani, yana birinchisi bu bo'ri degani ham bor. Ya'ni bir su kuyuş kısmı bortma nakşi belgen. Yani, Mabidişler İslam dini geçe bulgen devirde şekillengen. Bu kubrak şu zerdüştüylik dini bilen bağlak. Tarkalgen caylarda mevcut. Yani bir nesan sabkı alışkilik yetti su kulakçilik terakkiyatı da su hut. Tesir hem kuşlu. Yani şu murgabiler deyem. Hususen murgabiler deyem başka sapal idişler deyem. Yani Samarkand suğudu, ümmen, şu merkezi suğud kulallarının təsirini görüşümüz mümkün. Yani ilk orta asırlarda, 5-7 asırlarda Samarkand hüdütlerden ahalının migrasiyası yüz verirdi. Yani Yetisu hüdütler. Yani bu Yetisu bu Kazakistanlı, Cənubi Kazakistan kısımları hesablanır. Suğudlar özünün migrasiyası devamında özünün kulalçılık ənənələrini alıp baradı ve şu mahalli ananelerge təsir kursatadı. Bu keyinçalik yine kayıtadı ortasındaki. Yani bu
doimo O'rta Osiyo xalqlarida bir-biriga madaniy ta'siri, umuman iqtisodiy, siyosiy ta'sirini bir moddiy ko'rinishi sifatida ko'rishimiz mumkin. Yana murg'obiy idishlarga qaytadigan bo'lsak, murg'obilarni yuqorida aytib o'tdim, bir nechta tiplari bor dedik. Yani bu mayda ko'rinishli, kichik ko'rinishli murg'obilar. Xususan bunaqa murg'obilar O'rta Osiyoning juda ko'p shaharlardan topilgan. Asosan 11-13 asr qatlamlaridan chiqqan. Aynan kichkina ko'rinish. Buni qaysilar shaharlar aytishimiz mumkin? Quva, O'zgan, Axsikent, Samarqand, Ustarishona shaharlarida ko'proq ko'rishimiz mumkin. O'rta asr qo'lda yasalgan soponlarning o'ziga xos turi bo'lgan murg'obilar ham boshqa qo'lbola bezakli soponlar bilan tez-tez uchraydi. Murg'obilarning bir nechta tiplari mavjud. Birinchi tipi Andijondagi qoraxoniylar davriga oid murg'obini misol keltirish mumkin. Murg'obi Andijonning eski shahar qismidan 11-12 asr qatlamlaridan chiqqan bo'lib, yasash va bo'yash texnikasiga ko'ra soxta tripol soponlariga xos. Suv tashishga mo'ljallangan murg'obining qorin qismi yumaloq shaklga ega bo'lib, alohida ikki qismdan iborat bo'lgan. Yuqori qismida bir-biriga simmetrik tarzda vertikal silindr simon bo'g'zi va suv to'kishga mo'ljallangan jumraga joylashgan. Idishning ilmoq ko'rinishidagi dastasining bir tomoni bo'g'zining asosiga, ikkinchi tomoni esa jumrakning asosiga mustahkamlangan. Murg'obining kichik teshigi bo'lgan jumragi ho'kizning boshiga monand tarzda ishlangan. Idish devorlari tuprog'i tarkibida mayda qum mavjud bo'lib, kulrangli tusli sirtiga oddiy chiziqlar va qora konturli qizil rangli yo'l naqshlar tushirilgan. Keyingi shakllar, ya'ni ikki shoxli ko'rinishga ega, ya'ni ikkita bir-biriga vertikal joylashgan silindr simon, bittasi jumrak hisoblanadi, biri esa bo'g'iz hisoblanadi. Ya'ni ikkita teshigi bor. Bu suv quyishni osonlashtiradi. Arxeolog olimlar buni suyuqlik tashishga mo'ljallangan deydi. Buni biz etnografik manbalarda ham isbotini ko'rishimiz mumkin. Keyin 19 asrlargacha mavjud bo'lgan hududlarda ham bu xuddi shu suv tashishga mo'ljallanganini ko'rishimiz mumkin. Endi bezaklariga to'xtaladigan bo'lsak, bezaklar ikki xil. Ko'pchiligida bu turli xil mineral bo'yoqlar bilan, angob bilan bezalgan. Ya'ni qanaqa bezaklar? Masalan, Farg'onada uchraydigan murg'obilarda qorin qismida romb o'xshaydigan shakl tushiriladi. Bu Quvadan, Axsikentdan va O'zgan kabi shaharlardan ko'plab topilgan. Bular, ya'ni tarixiy xronologiyasi va hududi bu Farg'ona, Ustarishonada ko'plab uchraydi. Ya'ni Ustarishona murg'obilarini o'rgangan arxeolog olimlarimiz Ustarishona murg'obilarining kelib chiqishi ildizlari bu Farg'onaga borib taqalishini e'tirof etgan. Ya'ni Farg'onada qanaqa topilgan bo'lsa, Ustarishonada ham xuddi shunaqa bezakli sopol qo'lda yasalgan murg'obilar aniqlangan. Yana bir bezakli rombdan tashqari bu uchburchak simon va gajak jimjimador simon belgilari ham bor. Ular ko'proq qaysi ranglardan foydalangan? Qizil, jigarrang va yashil. Qisman qora rangdan foydalangan. Ya'ni qora rang bu xuddi shu jigarrang naqsh elementini yonida, ya'ni kontur yoki soyasini tasvirlashgandek qilib tasvirlangan qora. Samarqanddan topilgan murg'obilarga qaraydigan bo'lsak, Samarqandda asosan 10 asrning oxiridan boshlab uchray boshlaydi. Ya'ni ikki xil ikkita jumragi bor murg'obilar. Ular qo'ldan yasalgan va turli xil geometrik va o'simlik simon naqshlar tushirilgan. Ular qo'lda yasalgan va nisbatan ko'rinishi arxiyak. Ya'ni qo'lda yasalganligi uchun mustahkam bo'lish uchun kulollar bunga ko'proq qum ishlatgan, ya'ni tuprog'ini tarkibida qum, mayda qum zarrachalari mavjud. Ya'ni bu dag'alroq, ya'ni bu mustahkam bo'lish uchun, ya'ni qo'lda yasalgandan keyin nisbatan mustahkam bo'lishi kerak. Shuning uchun mayda qum zarrachalarini
qo'shadi. Bundan tashqari shomat qo'shilgan. Ya'ni bu shu qoraxonilar davrida keng tarqalgan boshqa xil qo'lda yasalgan bezakli sopollarga o'xshash sifatida tasvirlangan, yasalgan va ulardagi naqsh element motivlari ham xuddi shu o'zini boshqa turdosh sopollarga o'xshash. Bir eksponat. Yana bir murg'obilarning yana bir turi bor. Bu Türk xoqonligi davrida mavjud bo'ladi va keyinchalik 13-asrlargacha mavjud bo'lgan. Ko'proq bu Farg'onadan tashqari Yettisu hududlarida, Sirdaryo bo'yi shaharlarida keng tarqalgan. Ya'ni bu ko'rinishi nima desak ekan? Qushga o'xshaydi, ya'ni bitta jumrakli. Jumraga nisbatan egilgan, qorniga tutashgan va dastasini bir qismi bir uchi jumrakka, bir uchi esa idishni qorin qismiga. Bu bular ham ikki xil bo'ladi. Ya'ni gardishi bor va jumragi bor. Bular ham xuddi shu murg'obilarning boshqacha bir shakli. Davriy yasalish texnikasi, texnologiyasi, motivlari bir-biriga o'xshaydi. Arxeolog olimlar mana xuddi shunaqa idishlarni murg'obi sifatida fanga kiritishgan. Murg'obi idishlarni ishlatilish vazifalariga keladigan bo'lsak, ayrim arxeolog olimlar buni diniy bilan bog'liqmi, qandaydir bir marosimlar bilan bog'liq holda ishlatgan bo'lishlari mumkin deydi. Lekin yana bir guruh olimlar uni keyingi tadqiqotlarda shu ma'lum bo'lib, u xo'jalik maqsadida ham ishlatilgan bo'lishi mumkin. Buni keyingi davrdagi etnografik manbalar buni tasdiqlaydi. Ya'ni oddiy uy xo'jaligida ma'lum bir suyuqlik tashish, uni saqlash uchun ham ishlatilgan bo'lishi mumkin. Uni ya'ni boyagi murg'obilarni diniy marosimlar bilan bog'liq deyishiga sabab ulardagi zamorf ko'rinishlar, ya'ni qush yoki uni jumragini bo'ri yoki qandaydir demonologik bir mavjudotga o'xshatishi, bu avestoga nima deydi, mos nima deydi, qiyoslashadi. Yana bir narsani e'tibor berish kerak. Murg'obilar Ellin davrida ham tarqalgan, ya'ni asklar deyiladi. Asklar bu O'rta Osiyodagi Ellin madaniyatida ham uchrab turadi. Bu Termizdan aniqlangan 1-asrga oid shunda bir ask idish bor, ya'ni ikkita bo'yinli. Unda Yunonlar ma'budi Dionisiyning xos mulozimlari, ya'ni satiralarni tasvirlari bor. Ya'ni shu diniy bilan bog'liq. Bu yuqorida ta'kidlab o'tdik. O'rta Sharqda, Markaziy Eron, Kavkaz orti va Anatoliya, ya'ni Orta Osiyoning Anatoliya hududlarida shakllangan qush monand, qushga o'xshash idishlar, ya'ni bronza davrida miloddan avval 3-2 ming yilliklarda mavjud shakllangan va mavjud bo'lgan sopol idishlar atrofdagi hududlarning moddiy manani ta'sir qiladi. Xususan Egey bo'yi davlatlariga, Kavkaz davlatlariga va O'rta Osiyodagi madaniyatlarga ta'sir qiladi. Mana shunday bir ta'sir natijasida Egey dunyosida Elladada deyishimiz ham mumkin, ya'ni Grek davlatlarida, Grek shahar polislarida ham asklar mavjud bo'lgan. Ya'ni bular qush tasviriga o'xshash idishlar. Xuddi shunday idishlar keyinchalik o'ziga xos Egey hududida shakllangan madaniyatni bir qismiga aylangan ask idishlar keyinchalik Ellinizm madaniyatining ta'sirida O'rta Osiyoga kirib keladi. Ellinizm bu Yunon Makedonlar bosib olgan hududlarga Yunon madaniyatining tarqalishi, bu Ellinizm madaniyati deyiladi. Ellinizm madaniyatining tarqalishi natijasida O'rta Osiyoning janubiy hududlariga ask idishlari kirib kelgan va u ham xuddi shu qush tasviriga o'xshash idishlar. Ellinizm ta'sirida qush idishlari tasviri O'rta Osiyoni
kam ta'sir qilgan. Lekin shuni e'tirof etish kerak, qush tasviriga o'xshab ishlangan idishlar O'rta Osiyoda ellinizmdan oldin ham mavjud bo'lgan. Ellinizm bilan ham kirib kelgani bor. Bu Yunonistonda shakllangan. Unga qadar ham O'rta Osiyoda qush tasviriga monan idishlar mavjud bo'lgan. Bu Jarqo'tonda ko'rishimiz mumkin. Jarqo'tonda topilgan murg'obi xuddi bu markaziy Erondagi tepe siyalik yoki siyalik tepe yodgorligidagi murg'obiga juda o'xshash. Siyalik tepe bu juda neolit davridan to ilk temir davrigacha mavjud bo'lgan bir kuchli madaniy ta'siriga o'zining kuchli an'analariga ega bo'lgan madaniyat bo'lgan. O'z-o'zidan kuchli madaniyatlar atrofdagilarga turli xil madaniy, savdo yo'llari, aloqalar natijasida bir-biriga, ya'ni bir-birining an'analariga ta'sir ko'rsatadi. Arxeolog olimlarimiz xuddi zamorf idishlar, zamorf shaklidagi yoki qush shaklidagi idishlar markaziy Eron va Kavkaz orti hududlarida tarqalgan zamorf idishlar O'rta Osiyoga tarqalgan bo'lishi mumkin degan xulosaga kelishgan. Va ular O'rta Osiyoda o'ziga xos ko'rinishga kasb etadi. Keyinchalik o'zgarib boradi. Ularning sifat tuzilishi, naqsh element va motivlarida o'zgarishlar yuz beradi. Va ular boshqa turkiy madaniyatlarga, sug'ut madaniyatlarga ta'sir qilib, turli xil ko'rinishlarga ega bo'lgan murg'oblar qumg'onlarda namoyon bo'ladi. Va bular O'rta Osiyoda o'ziga xos murg'oblar tipini vujudga kelishiga sabab bo'ladi. Va murg'oblar O'rta Osiyoning moddiy madaniyatini o'ziga xos ko'rinishi sifatida shakllangan va bu xalqimizning shu moddiy madaniyatini bir manbasi sifatida o'rganiladi. Murg'obi idishlar o'zining ko'rinishi va o'zgachaligi bilan boshqa idishlardan ancha farq qiladi. Shu bilan birga ushbu idishlar o'z xususiyatiga ega bo'lgan va kundalik turmush uchun ishlatilmagan. Odatda esa ular ma'lum bir tadbir va marosimgina uchun ishlatilgan. Bugun sizga havola etgan eksponatimiz hisoblangan murg'obilar yurtimiz hududidan ko'plab topilgan.